Bir necha kundan buyon respublika bo'ylab dolzarb 40 kunlik profilaktik tadbirlari davom etmoqda. Tadbir doirasida bir necha jinoiy to'dalar ushlandi. 2-dekabr kuni O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi raisining o'rinbosari, sport kurashlari assotsiatsiyasi raisi, ko'pchilik Salim Boyvachcha nomi bilan tanidigan Salim Abduvaliyev ham qo'lga olingan haqida xabarlar tarmoqlarga sidirildi. Oradan 4 kun o'tib, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi Salim Boyvachcha qo'lga olingan haqida rasmiy bayonot berdi. Qayd etilishicha, poytaxt hududida kriminogen vaziyatni yaxshilash bo'yicha tezkor profilaktik tadbirlar davomida jinoiy faoliyat olib borgan bir nechta shaxslar gumonlanib ushlangan. Ular orasida Salim Boyvachcha ham bor. Ichki ishlar bosh boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra 1950-yilda tug'ilgan Salim Qirg'izboyevich Abduvaliyev 248-modda 1-qismi o'q otar qurolni qonunga xilof ravishda saqlashda gumon qilinuvchi tarzida jalb etilib, protsessual tartibda ushlangan. Ijtimoiy tarmoqlarda esa Abduvaliyev allaqachon uyidan tashqariga chiqmaslik sharti bilan qo'yib yuborilgani haqida xabarlar bolalamoqda. Ammo bu ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tasdiqlanmagan. Shuningdek, bir necha kun oldin ko'pchilikka Baxti Tashkentskiy nomi bilan tanish bo'lgan Baxtiyor Qudratullayev tog'lamachilik, giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarni qonunga xilof ravishda tayyorlash, egallash, saqlash va boshqa harakatlarda gumonlanib qo'lga olingandi. Qalampir o'z manbasiga ko'ra, Baxtiyor Zafarovich Qudratullayev 15 sutkaga qamalgan. Sud qaroriga keltirilishicha, Baxtiyor Qudratullayev joriy yilning 28-noyabr kuni soat 21:45 larda jamoat joyida ichki ishlar organlari xodimlariga nisbatan baqir-chaqir qilib, fuqarolarning tinchligini buzib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan buzgan. Shuningdek, u ichki ishlar organlari xodimlarining ichki ishlar boshqarmasi binosiga borib, shaxsiga aniqlik kiritish haqidagi qonuniy talablarini bajarmagan. Huquqbuzar Qudratullayev sud majlisida huquqbuzarligini tan olmay, uyida bo'lganida uni xonadonidan olib ketishganini bildirib, suddan ishni adolona ko'rib chiqishni so'ragan. Sud qarori bilan Baxtiyor Qudratullayev ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi, mayda bezorilik va 194-moddasi, ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmaslik, 1-qismida nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarliklarni sodir qilgan deb topilib, 15 sutkaga qamalgan. Shuningdek, poytaxt Toshkentda Buzrik nomi bilan tanilgan Buzrik Akmalovich Buzrukov ham qo'lga olindi. Dolzarb 40 kunlik doirasida o'tkazilayotgan tergov tezkor harakatlar davomida 1985-yilda tug'ilgan Buzrik Akmalovich Buzrukov Jinoyat kodeksining 277-moddasi bir guruh shaxslar tomonidan bezorilik 2-qismi bilan ayblanmoqda. Jinoyat ishi doirasida gumon qilinuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi vaqtda tergov davom etmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining ma'lum qilishicha, tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-qismi juda ko'p miqdorda tovlamachilik bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi tergov qilinmoqda. Mazkur jinoyat ishi doirasida o'tkazilgan tergov tezkor harakatlari davomida jinoiy faoliyat olib borgan yana 10 kishi hibsga olingan. Qo'lga olinganlarning deyarli barchasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi ko'p miqdorda tovlamachilik, 277-moddasi 2-qismi bir guruh shaxslar tomonidan bezorilikda gumonlanib qo'lga olingan. Shuningdek, Farg'ona viloyatida ham kriminogen vaziyat ustidan nazorat tadbirlari davom etmoqda. Farg'ona viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi viloyatda Baxti Tashkentskiyga yaqin jinoiy aloqasi bo'lgan Doston Xalilov ushlangan haqida xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Farg'ona shahrida yashovchi 1992-yilda tug'ilgan muqaddam Jinoyat kodeksining 109-moddasi qasddan badanga yengil shikast yetkazish bilan sudlangan Doston Xolbota o'g'li Xalilov qo'lga olingan. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ko'ra, Doston Xalilov Baxti Tashkentskiy laqabli Baxtiyor Zafarovich Qudratullayevga yaqin jinoiy aloqasi bo'lgan. U qo'shni Qirg'iziston Respublikasiga qochib o'tmoqchi bo'lgan payt Do'stlik chegara postida qo'lga olindi. Xalilovga nisbatan Farg'ona shahar ichki ishlar organlari tomonidan Jinoyat kodeksining 277-moddasi bezorilik 3-qismi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Namangandagi tozalashda esa 35 kishi qo'lga olingan. Namangan viloyati hududida o'tkazilgan tezkor profilaktik tadbirlar davomida 20 ta holatda ko'p miqdordagi giyohvandlik moddalari, 7 ta holatda 4615 dona psixotrop dori vositalarini saqlash va o'tkazish holatlari, 13 dona noqonuniy qurol hamda 190 dona o'q dorilarini saqlash holatlari, 61 ming donadan oshiq turli xil pirotexnika vositalarini qonunga
xilof ravishda muomalaga kiritilishi holatiga chek qo'yildi. Navbat Andijonga. Viloyatda tergov va sud organlaridan yashirinib yurgan 20 nafar shaxs ushlandi. Andijon viloyati ichki ishlar organlari va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda dolzarb 40 kunlik maxsus profilaktik tadbirlari doirasida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida 9 ta holatda ko'p miqdordagi giyohvandlik moddalari, 5 ta holatda 16330 dona psixotrop dori vositalarini saqlash va o'tkazish, 7 dona noqonuniy qurol va 84 mingdan ortiq turli xil pirotexnika vositalarini qonunga xilof ravishda muomalaga kiritilishi holatlariga chek qo'yilgan. Shuningdek, Andijondagi tozalashda konstitutsiyaviy tuzumni ag'darish bo'yicha sudlangan 62 yashar otaxon ham qo'lga olingan. Qayd etilishicha, ayni vaqtda ichki ishlar idoralari tomonidan 3 kishiga nisbatan Jinoyat kodeksining 165-moddasi, tovlamachilik, 251-moddasi, kuchli ta'sir qiluvchi yoki zaharli moddalarni qonunga xilof ravishda muomalaga kiritish, 273-modda giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarini o'tkazish maqsadini ko'zlab qonunga xilof ravishda tayyorlash, olish, saqlash va boshqa harakatlar qilish. Shuningdek, ularning qonunga xilof ravishda o'tkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, jinoyat sodir etishda gumonlanayotgan shaxslar huquq-tartibot organlari tomonidan qo'lga olingan. Xususan, joriy yilning 2-dekabr kuni o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida Jinoyat kodeksining 159-moddasida O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy tuzumiga tajovuz qilish nazarda tutilgan jinoyat sodir etganligi uchun sudlangan Qo'rg'ontepa tumanida yashovchi 1961-yilda tug'ilgan Dilmurod Adhamjonovich Mamajonov qo'lga olingan. Toshkent shahrida amalga oshirilayotgan dolzarb 40 kunlik tezkor profilaktik tadbirlari davomida 6 dekabr kuni yana 6 nafar shaxs jinoyat sodir etganlikda gumonlanib ushlandi. Ular orasida Toshkentning kriminal avtoriteti ekani aytilgan muqaddam sudlangan Abbosxon Xo'jayev ham bor. U ayni vaqtda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165-modda 2-qismi bilan ayblanmoqda. Xo'jayev 2017-yilning sentyabr oyida ham Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan qo'lga olingandi. O'shanda Ichki ishlar bosh boshqarmasidan berilgan ma'lumotlarda Abbosxon Xo'jayev Toshkentda jinoiy guruh tashkil etgani va jinoyatchilik olamida avtoritet maqomini qo'lga kiritish uchun harakat qilgani aytilgandi. 2017-yilda Abbosxon Xo'jayevga nisbatan giyohvand moddalarini saqlash bo'yicha ayblov e'lon qilinib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ushbu ish jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Olmazor tuman sudida ko'rib chiqildi va 2018-yilning 20-iyun kuni sud hukmi e'lon qilingan. Sud jinoyat ishi materiallarini o'rganib chiqib, sudlanuvchini O'zbekiston Jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-qismi A bandi o'ta yirik miqdorda tovlamachilikda nazarda tutilgan jinoyatni sodir etishda aybdor deb topgan va 2 yilga ozodlikdan mahrum qilish jazosini qat'iy tartibli koloniyada o'tash haqida hukm chiqargandi. Abbosxon Xo'jayev bilan birga yana 5 kishi qo'lga olingan. Ular Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi juda ko'p miqdorda giyohvandlik vositalarini o'tkazish, 276-moddasi 2-qismi ko'p miqdorda giyohvandlik vositalarini saqlash, 104-moddasi qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan gumonlanib ushlangan. Hozirgi vaqtda tergov harakatlari davom etmoqda. Respublika bo'ylab kriminogen vaziyatni yaxshilash bo'yicha keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirlar davom etmoqda. Voqealar rivojini qalampiruzda kuzating.